bayroqni ko'tarib chiqishyapti. U bayroq muqaddas narsa. Bu narsani qayerga bo'lsa ko'tarib kelib, dalaga ham ko'tarib chiqishyapti bular. Bu joyga ko'tarib chiqishyapti. Bu narsa noto'g'ri narsa. Olimpiadachilar qarang qayerda ko'tarilyapti. Butun dunyo ko'radigan joyda ko'taryapti. Biznikilar dalada ko'tarib yuribdi. Endi o'zingiz tenglashtiravering. Yig'ishtirish kerak bu narsani, bo'ldi. Qayerda ko'rgansiz boksyorlar shunaqa qilganini? Qayerda ko'rgansiz birorta boshqa sportchilar shunaqa qilganini? Bu narsaga bir kishi bo'ldi qilish degan narsa bo'lish kerak-da. Odam o'zida bo'lish kerak. To'xta, men nima qilyapman o'zi degan narsa savol berish kerak-da. Ularga nima kerak? Bitta kiradi Instagramida u muhokama, bu muhokama, aytda aynalgan, baytda aynalgan, to'xta aynalyapman, qilaveraman degan narsa bo'lyapti-da. Hype qilib yurgan bolalarni bilasizmi, e'tibor bergan bo'lsangiz, treneri yo'q. Bilasizmi, treneri yo'q u odamlar. Ustoz ko'rmagan. Agar ustoz ko'radigan bo'lsa, sen jinni nima qilyapsan? Ustoz bir ikki shapalaq uradi, bo'ldi, u narsa qilmaydi. Qayerda ko'rgansiz biz boshqa shunaqa jinnalik qilib yurganimizni? Yo bo'lmasa birorta jinnalik qilib yurgan odamlar ko'rganmiz, yaxshi ustoz bor bolani? Yo'q, ustoz bo'lmagandan keyin xuddi shunaqa bo'ladi-da.